rahbari heyet azaları, Esselamu Aleyküm, Uyguristan Azadlık Teşkilatı'nın fidakar azaları, Esselamu Aleyküm, vatan işçi ve sirtideki Uygur qarindaşlar. Bugün yana bir şundaq hasret içinde, qaygı içinde bu yığınni chaqirishga doğru geldi. Yani bir qancha kundan keyin Şavganda qarindoshlarimizni vahshiylarcha o'ldirib, bütün vatan xalqiga va vatan sirtidagi barliq muhojir Uyg'ur qarindoshlarımizga shunchalik ig'ir bir musibat keltirgan vahshiy bir kunning 4-yilligi bo'ldi. Erkin dunyoda bo'layotgan harakatlarni ba'zi bir ommaviy harakatlarga sabab bo'layotgan kichikkin bir harakatni misol olgan chog'imizda, ya'ni selishtirganda, shu Şavganda o'ldirilgan qarindoshlarimizning haqlab davolari aslida vatanimizning bir davlatning mustaqil bo'lishiga, ya'ni bir kuchli bir hokimiyatning og'dirishiga sabab bo'lgan ajoyib cho'ng bir hodisa edi. Masalan, 2-3 yil yog'i hammamiz ko'ryapmiz. Liviyada bo'lgan siyosiy o'zgarish, Tunisda bo'lgan siyosiy o'zgarish va shuningdek bir qancha davlatlarda, Misrda bo'lgan siyosiy o'zgarish, mush o'zgarishlar kichkina bir sabab bilan boshlangan ommaviy harakatdan kelib chiqqan. Tunisdagi hokimiyat og'dirilishi, ya'ni shu Arab bahori harakatiga o't yoqqan bir harakat Tunisda boshlangan. Yani bir bakkal balınınki baza başkuruş xodimlaridan bakkal balının o'ttirishga chiqqan bir kichkina majra bilan oxiri u bola o'ziga o't yoqish natijasida butun Tunis xalqi qo'zg'alib chiqib, namoyish qilib, haq talab qilib, adolat talab qilib, oxiri hokimiyat og'dirildi. Buning o't uchqunlari o'ttirish harakati tutishib, nurg'un davlatlarda siyosiy o'zgarish bo'ldi. Mana yaqinqi haftadan buyon Turkiyadagi hodisani ko'ryapmiz. Turkiyaning Taksim maydonidagi kichkina bir qancha tut daraxt, azroq bir chimliq shuni o'zgartib, u yerda Istanbulda yashagan xalq uchun yaxshi bir sharoit paydo qilamiz. Ya'ni do'kon echish, yer osti tunnel echish deganda har turli plan bilan o'tirib qo'ygan. O'sha kichkina bir chimliq, bir qancha yosh o'rmonni elbetib, buning iziga xalq foydali bir ish qilaylik deb hukumat bu qarorni chiqargandan keyin balki Turkiyaning ichi va sirtidan hamkorlashgan bo'lsa kerak. Turkiyaning hozirgi mavjud hokimiyatini og'dirishga yetib bordi. Harakat shunchalik kuchlanib ketdi. Mushu bir qator hodisalarni Şavgan voqeasiga, Şavgandagi irqiy qirg'inchilik hodisasiga solishtirgan chog'imizda albatta bütün dünya bunu göz dikkan bo'lsa, bütün dünya xalqi bo'libmi g'arb allari Uyg'ur masalasiga, Uyg'ur va Xitoy munosabatiga ko'ngil bo'ladigan, qiziqadigan bir darajaga yetgan bo'lsa, albatta Şavgandagi bu qirg'inchilik Uyg'uristonning mustaqilligiga yetib kelgan darajadagi bir fojianing pilgiga o't yoqqan edi aslida. Yani Şavgandagi bu irqiy qirg'inchilik Uyg'uristonning mustaqil bir davlat qurishiga yetib boradigan bir harakatning pilgiga o't yoqqan bir hodisa bo'lgan edi. Ammo u Şavganda bo'lgan qirg'inchilikning masalasi emas, ondan bir hafta 2 haftadan keyin Ürümchida Xitoy davlat bayrog'ini ko'tarib chiqib, tinchlik bilan shu Şavganda o'ldirilgan qarindoshlarimizning qotillerini Xitoy asas qonuni bo'yicha, Xitoy jinoiy ishlar qonuni bo'yicha jazolab bersin deb qilgan haq talab namoyishini butun dunyoning ko'z oldida qonunliq bostirib, davlat armiyasi, davlat soqchilari, davlat ma'murlari Xitoy tarafida turib, tijoratchi, ko'cha tijorat qilayotgan yosh bolalar, o'quvchilar to'plashib qilgan bir namoyishni shunchalik qonunliq bostirdi. Butun dunyo qarab turdi. Dunyodagi atoqli axborot vositalari
Bunu dünyaya eğitip köz tuttu öz vaxtıda. Şundaq bolsunmu? Fakat şu çağdaki Türkiye baş ministri Recep Tayyip Erdoğan bir cümle söz qilgan boldu. Bu irqi qirg'inchilik. Bu qirg'inchilikqa biz sukut qilolmaymiz dedi. Onundan başqa dünyada hech qanday bir hokimiyat qatlamlari bunga inkas qilmaydi, bir ig'iz ifoda bildirmadi. Az sondagi ba'zi bir ommaviy tashkilotlar azroq g'ulg'ul qilgan bo'ldi. Unda ommaviy tashkilotlar hozir Xitoy ichida mavjud. Beijingdagi Xitoylarning uylarini chaqib, ba'zan yozuvchi Xitoylarning masalan Nishoba o'xshash, ba'zi bir san'atkorlarni aybaydigan rassom Xitoy o'xshash. Mushundaqlarni turmaga solash yoki nazorat ostiga elish munosabatlari bilan Beijingdami, Chongqing shahridami namoyish uyushtiradi. Ommaviy tashkilotlar norozilik bildirib, Xitoy va ichki sirtiga özünün narazılıq bildirdi. Xitaydan qılalaydı, unchalik narazılıq fikirlerini yazdı. Yine Xitayda erkinlik hükümetlilik emas. Unchalik bir narazılıqni, unchalik ommaviy jamiyatlar Xitayning ichidami qılalaydı. Ama chet elda Şovgen qirg'inchiligiga va 5-iyulda elib berilgan Uyg'uristondagi ommaviy qirg'inchilikqa tutgan pozitsiyasi shunchalik tuvan bo'ldi dunyoninki. O çağda oyladık ki, dünya vaziyeti asta pişip yetilgen çağda, yani moşu münasebetlerle dünya vaziyeti Uyg'uriston meselesiga ko'ngil bildi, Xitoy Uyg'ur münasebetiga ko'ngil bildi degan bir umidi bo'lgandi. Bizning o'zimizning turli axborotlar, turli nashriyat fikr vositalarimiz shunday fikrlarni o'tirib qo'ygan. Ammo nemishgadir hozirgachilik onu tilga oldigan ishim yo'q, unutib ketganda dunyo shunchalik bir holatda sukutda turibdi. Ondan keyin o'yladiki, dunyo vaziyati bundaq bir ommaviy harakatlarga qiziqmaydigan o'xshaydi, ya'ni tinchlik orzu qilgan o'xshaydi deb o'ylab qoldik, lekin avval undaq bo'lmadi. Tunisda boshlangan bir shaxsiy, bir tijoratchi baqqol bolaning haq talab masalasi bilan O'rta Sharq, Afrikadagi nurg'un davlatlarning hokimiyatlari ag'dirildi. G'arb davlatlari qancha milliardlagan iqtisod ajratdi bu davlatlarga, hokimiyat ag'dirishlarga. Shu davlatlardagi hokimiyat ag'dirishlarga g'arb davlatlari milliardlagan mablag' ajratdi, odam kuchi ajratdi, tashviqot vositalarini chiqardi. Hozir Istanbuldagi Taksim maydonida, Anqaradagi Xalq maydonida, İzmir şəhərdə, Chongqing şəhərdə bo'lgan namoyishga g'arbning axborot vositalari aşağıda izchil turib, chodir qurib, aşağıda yetib turib 24 soat dunyoga tarqatdi axborot masalalari aşağıdagi bo'layotgan ishlarni tashviqot qilib, dunyoga tarqatdi. Tuzuqsiz o'tirib chiqqan bir balkida chet elliklar buni bir planlagan bo'lsa kerak. Plan bilan kutib turayotgan bo'lsa kerak. Kichkina bir çimlik, yani küçük kanç ormanla yoluş meselesinden orman katili, o diktatör demegine kalmay hazır garip matbuatları Türkiye'ye hatta şunçilik yakın derecede teşvikat propaganda elip veriyordu. Bununla karşılaştığımızda garip meselelerini, yani erkin demokratik garip ellerinin pozisyasını düşünüşke vakit var geldi. Kütüğa okşayımız. Qarindoshlar, bugün bu yig'inga reisimiz Osmonjon Tursun qatnashmoqchi. Tunagan kechtiribdi Tuzuqsizning boshqa bir shaharda muhim bir uchrashuv munosabati bo'lib qolib, bugun atyan shu yerga ketib qoldi. Tunagan kech shunday bir xabar kelgan ekan. Menga bo'lgandi, bunga ishimga qatnashaman keyin yoki nima shu keyingi yig'inda inşallah yaxshi bir söhbət eparimizdə şununla bir köpçülükdə yaxtıb qoyun degan Osmonjon Tursun'un tayyorlıq var tezg'anda qilgan. Meniki jiq bir fikr o'tirib qo'ygan nimam yo'q aslida. Shunday bo'lsin endi yana bir qancha kundan keyin bu Shovgen qirg'inchiligini 4 yilligi xotirlandi. Vatanning ichida qanday hodisa yuz berdi, vatanning sirtida qanday ish harakatlar elib berildi. Bundan dahi hech kimning xabari yo'q, biz mutasavvir qilolmaymiz.
Demakchi bo'lganim chet eldagi tashviqotlarni o'zimizmi ma'lum darajada mo'tadillashtirib olib berishga to'g'ri keladi. Vatanda bir hodisa bo'lgan chog'da chet elda buni voy falon davlatniki baş ministeri bunday ifade bildi, Fugon devletinin mandat cemiyetinin başlığı bunday ifade bildi de bazı bir teşviqatdaki köptürüş meselelerimi vatan içindeki Uygurlarını vakitsiz hayacanla selişke doğru sebep kaldı. Şuna chet eldeki teşviqatını naiti mötedil, naiti salmakla beriş gerek. Halkımızı hem ümitsizlendirip atmayılgan, hem vakitsiz hayacanla salıdığan bunda bir işlerden naiti saklımız gerek. Bizge kuş lazım. Her qanday bir hareketini kıldığanға nurgulluğun, mal, kan, can gidiyordu vatan içinde. Müstakilliğinde asan iş emas. Suriye'deki meseleni görüyoruz. Suriye'ye hoşnu nurgun devletlerde Amevi namayiş hareketi bilen mesele hal oldu. Hakimiyet almıştı, diktatörler gidip orada demokratik hakimiyetler kuruldu. Ama Suriye'de 2 yıldan artık xalq uruşu, içki uruş, kurallık uruş devam ediyordu. Bununla fakat təşviqat vasitələrində, axbarat vasitələrində yaklaşık devletler özünün parlamentlərdə az dolu narazılıq bildirib, hesdaşlıq bildirib deyəndək bir qararlar bulundu. Ama qol tutup bəl qıldığan, məsələn, İraq məsələsi oxşar, Liviya məsələləri oxşar, sırtdan bu yerə qol tutup, püşkür gözüb, bəl qıldığan bir işin texnicə müzakirəyə kurulmadı. Böyle bakaydı. Biz burun hayatcan bilen hele ümidini tuttuk. Vatanın için azırak bir hareket kıldıgan olsa, dünya bunu kol tutkudu da qarayttık. Onçilik asan işim emas ki, dünya vaziyetini, garip dünyasını, muşundak milli meselelerini, insan hakları meselelerini özünün devletin gün tertibiga koygan, keskin halkımıza bulmaydı deb karar alıdığan küçük devletlerini Uyghur meseleleriga qiziqtirish, Uyghur-Xitoy munosabatlariga boshlab aytirish bu bizning majburiyatimiz. Biz qaysi imkoniyat bilan, qaysi harakat bilan, qanday bir faoliyat bilan, qanday bir strategiya, qaysi taktika bilan g'arb ellerini bu masalaga boshlab aytira olamiz. Oldindan buning ustida izlanish kerak. Chet elda tashkilot qurib, amaliy faoliyat qilib, yig'in echib, muzokara qilib, o'zimiz bunda taqab ketaversak, yillar o'tib ketyapti. Yildan yilga Xitoyni kengayapti. Masalan, biz O'rta Osiyoga yana chiqqan chog'da Uyg'uriston ozodlik tashkilotining shu chog'dagi muavin raisi rahmatlik Sabit Uyg'uri efendi kichik bir risale yazib tarqatgan Xitoyning O'rta Osiyoga tajovuzi edi. Shu materialda o'tirib qo'yilishda 2003 yilda Xitoy butun O'rta Osiyoga kelmaydi, keyingi 30 yilda butun Yevropaga kelib singib kirdi degan fikrni olib surgan chaqda biz azroq bu odam oldiga ketib ketdi, yomon fikrni ko'ptirib aytibdi, Xitoy buncha qilib kelolmaydi, ham Xitoyniki yo'lini to'sadigan nurg'ulg'an omil bor deb qaragandi. Ammo O'rta Osiyoga Xitoy 3 yil qolmay singib kirib oldi. Biz aşağıda şu mevcut bacağımızda yani şu kitap nashr qilinib taqilib 1 yilga qolmay Xitoy Qirg'iziston va Qozog'istonga qo'g'lab tutish harakati qurdi. Xitoy o'zi kirib bevosita Uyg'urlarni tutib, ep ketaoladigan otryad tasdiqlandi. Saqchi otryadlari, qo'lga elish, pelkor otryadlari qurilib o'shada ish boshladi. Ondan keyin Shanxay Bashligi ta'sis qilindi. Ondan keyin iqtisodiy birlik nurg'unchilik bo'lib, O'rta Osiyo davlatlari asosan O'zbekistonda, Turkmaniston hisoblanmaganda Xitoyniki territoriyasiga o'xshash bir vaziyat shakllanib bo'ldi. Siyosatni Rossiyadan belgilaydi va o'z belgilaydi, ammo umumiy iqtisodiy jihatdan nurg'ulg'an masalalardan Xitoy kuchli bir siyosat yurgizyapti. Shuningdek, hozir qarab baxsak,
Avrupa devletlerinin özüge Xitay şunchalik ta'sirini kirgizdi. Hatta 2 yıl burun Yunanistan'daki iqtisadi krizis yüz bergen çağda aşağıdan bir aralını Xitay setip elishga xirida olib chiqdi. Yunanistan'ı iqtisadi krizisimiz qutuldurmaz, Avrupa'nı iqtisadi krizisimiz qutuldurmaz degan loyihani o'tirib qo'yib, aralını setip elish, bu yerga xalqarалық aeroport, xalqarалық deniz porti quramiz, nurg'un planni o'tirib qo'ygan. Agar Avrupadagi nurg'un davlatlar qarshi chiqmagan bo'lsa, Yunoniston uni sotdi o'zining iqtisodini qutuldirish uchun, o'z vaziyatini qutuldirish uchun. Demak, hozir Xitoy Avrupadagi ma'lum banklarni setib elish, banklarning huquqini o'tkazib elish loyihasini o'tirib qo'yapti. Yuqorqi bir qator masalalarni nazarda tutganda, albatta oldidan qanday qilganda demokratik g'arb ellarini Uyg'uriston mustaqillik harakatiga qiziqtirgan vaziyatga kelib olamiz. Qanday qilganda bütün g'arb ellarini va bütün dunyo ellarini Uyg'ur Xitoy munosabatiga ko'ngil bo'ladigan bir vaziyatga kelib olamiz degan mushu haqda, mushu cho'ng bir masala ustida nihoyatda keng ko'lamli fikr yurgizib, bu haqda mukammal bir strategiya turg'izib, qanday bir taktikalarni chiqarish to'g'risida shunday bir vaziyat shakllantirguncha bizning ishlarimizga ortiq jon, mol, vaqt isrof qilindi. Buni aytib, astoydil ma'lum qilish kerak. Vatanning ichida buni qancha qatim bu haqda qancha qatim so'zlab o'tdik. Vatanning ichida bunday bir ish qilish imkoniyati yo'q. Ya'ni plan tuzish, strategiya tuzish, bunday ish imkoniyati yo'q. Tashkilot qurib, mukammal bir tashkiliy apparat turg'izish imkoniyati yo'q. Bir qancha odam bir bo'lib, bir ish ustida muzokara qiladi. Ondan keyin darhol atrofdagi yaqin yo'riqlarni yig'ib aytib bir harakatni olib boradi, shuning bilan barbod bo'lib, boshidagi bu ish Uyg'ur vaziyatiga foydalimi yoki foydali bo'lmayotgandi. Buni vatanning ichida tasavvur qilib, buni yakun chiqaradigan bir imkoniyat yo'q. Bunday masalalarga vatanning sirtida yana biz bu ishlarda sal qarsak bo'lmaydi, vaqtni o'tkazsak bo'lmaydi. Biz O'rta Osiyo chaqlamizda gazet materiallarimizni o'qib turdik. Shangan masalasi, Sharqiy Turkiston masalasi hal bo'lib ketdi deydigan ko'z qarashlar o'tirib qo'yildi. Deng Xiaopingning o'limi bilan Xitoyda cho'ng bir siyosiy o'zgarish bo'ldi. Sharqiy Turkiston masalasi shuni bilan hal bo'lib ketdi deydigan boshida tahlillarni o'qiydik. Ba'zan e'tirozlarimizni o'tirib qo'ydik. O'chaqda internet ommaviy to'rbatlar bo'lmagandan keyin ayda bir qatim chiqqan gazet, 3 oyda bir qatim chiqqan jurnallarga turli fikrni yozib qilib boqdik. Ammo shu 15 yildan buyongi chet eldagi vaziyatlarni ko'z tutgan chog'da o'zimiz hayajonlantirib, boshqa chet ellik mutaxassislarniki Uyg'urlarni tuzuk tushunmay turib, Uyg'ur-Xitoy o'tirish munosabatini tuzuk tushunmay turib, O'rta Sharq masalalarini, G'arb masalalarini, Sovet ittifoqi masalalarini andiz qilib turib, o'tirib qo'ygan tahlillardan biz ortiqcha hayajonlangan bo'ldik, ilhomlanib ketgan bo'ldik. Ammo bunday masalalarni qandaqdir chet ellik atoqli professor, olim, strategiya tadqiqotchilar emas, aksicha o'z ishimizdan chiqqan o'zimizning olimlari, o'zimizning professor, doktorlari, o'zimizning strategiya mutaxassislari bu haqda to'xtalish kerak. Bu haqda bir fikr o'tirib chiqarish lozim, bir plan o'tirib chiqarish lozim. Biz boshqa millatlarning, boshqa qit'adagi fikr ahllarining o'tirib qo'ygan nazariyalariga, o'tirib qo'ygan tahlillariga, ko'z qarashlariga berilib, anglab qolsak ham bo'lmaydi, hayajonlanib, vaqtsiz isrof berib, qurbon berib isrof bo'lib ketsak ham bo'lmaydi. Shunga bizning Uyg'uriston ozodlik tashkilotining qurilishidagi maqsad muddaosi va xizmat doirasining eng muhim nuqtasi Uyg'uriston masalasining xalqaralashishi va Uyg'uriston mustaqillik harakatining tizilishi yoki o'limga erishishi qanday usullar bo'ldi degan mush masalalarni fikrlashtirish,
ommaviylashtirush edi. Hozirgacha qisman fikrni o'tirib qo'yib meng'atimiz, hamini bir ulguja kitob shaklida biroq o'tirib chiqish imkoniyatimiz bor, inshaalloh uni qilamiz. Ammo har qanday ko'ngil og'riqi, har qanday ichki ziddiyat, har qanday shaxsiy ziddiyat hammasi o'tkinchi narsa, ichki masalalar. Onu asas bana qilib turib, uni tutqi qilib, maxsus vaqtni, ozgina imkoniyatni, fursatni hammani chiqim qilib, kichikgina bir masalaga xashim etib qolsak, kontorimiz quruqlib qolsa, keyin kechikimiz fursat qo'ldan ketadi. Nayt ozgina odamlar bor, aqs qarang'u, bular izchil holda bir qarshilik, bir ixtilof paydo qilib, to'xtamay bir psixik urush paydo qilib, chet eldagi xalqni, ommaviy jamoatchilikni tartibsizlashtirib, intizomsizlashtirib, voy bo'ldilar, bu ishlarning oxiri chiqmaydiga, o'zimiz bilganini qilaylar, hammasi taqvo'ylarni deydigan vaziyatni shakllantirib ketdi. Ammo bunga xotim berish kerak. Qaranglar, bu qatorda yeni shu Turkiya masalasini o'tirib qo'yaylik. Millatchi harakat partiyasi hozirgi mavjud hokimiyatga shunchalik qarshi deyapti. Ya'ni bu Adolat taraqqiyot partiyasi asosan islomiy bir shaklda o'tirishib, arab Afrika tarafiga bakarak ko'ngil bo'lib qadam besib ketdilar hatta. Ammo Millatchi harakat partiyasi bularga kuchli bir irqchi, ya'ni qarindoshlik tuyg'usi, partiyaning o'zining faqat turkchilik va Turkiya deydigan munda bir xitobnomalari, prinsip, nizomnomalariga asosan bu partiyaga to'plashganlar asoslab yuqori darajadagi, kuchli darajadagi bir diniy iqlim emas, ya'ni o'tir sharqchilik, afrikachilik iqlim emas, aksicha o'tir osiyochilik, turkchilik iqlimida tashabbus qiladigan munda bir partiya. Bular shunchalik qarshi edi mavjud hokimiyatga, Adolat partiyasiniki yurgizayotgan siyosiy qarshi edi. Ammo keyingi vaqtda partiyaning boshlig'i Davlat Bahçeli efendi ochiq bayonot e'lon qilib, agar Turkiya xalqi demokratiya talab qilsa, saylovga boshlanadi. Har qanday bir masala parlament hal bo'ldi. Ko'chiq chiqib, urchoq bilan davlatga, xalqqa, millatga ziyon selish bilan, davlatni paraganda qilish bilan hech qanday masalaga hal bo'lmaydi. Bundan hech kim foydalanmaydi, faqat Turkiya ziyon tortadi deb shunchalik jarangli bir xitobnoma o'tirib qo'ydi, bayonot e'lon qildi. Demak, bunday masala 96-yil bir yuz bergan. Yunoniston kichik bir orolga bilanı pap bilan bir kichik olni bir ko'yni ochib bayrog'ini qadab olgan, bu bizga tevadi. Asli tarafsiz orol. Bunda aytgancha egilik huquqi Turkiyaga oid bo'lgan, ammo Turkiya 68-yildan keyin bu yerga toza igidorchilikni yurgizolmayotgan bir orol. Adam yo'q, ishim yo'q bir orol. O'sha chog'da Turkiyaning chetdan shunchalik muxolifatchilar bir-biriga qarshi, o'qituvchilar bir-biriga qarshi ajoyib ig'ir majroga tushayotgan. Bu chog'da Refah partiyasi To'g'ri yo'l partiyasi bilan birlashib hokimiyat qurgan chog'da To'g'ri yo'l partiyasining boshlig'i Tansuchilar ma'lum bosh ministr, Erbakan Refah partiyasining boshlig'i Erbakan bosh ministr bo'lib hukumat qurgan. Ammo boshqa partiyaning hammasi bular shuncha qarshi vaziyatda. Shu Yunonistonning orol masalasi bilan, ya'ni Yunoniston shu orolga bayroq qadirish masalasi bilan hamma partiya o'xshash birlik qilib bayonot e'lon qildi. Agar 24 soat ichida bayroqni yakatmasa, Yunoniston qarshi urush ochildi deb hamma partiya ochiq oshkora bayonot e'lon qilib birlik keldi. Tuproq masalasida, vatan masalasida, davlat masalasida, millat masalasida hammamiz o'rtaq birlik qilib bayonot e'lon qildi, bir nuqtaga keldi. Ammo o'zida hokimiyat olishda, huquq olishda har qanday vositani ishga solib, bir-biriga qarshi harakat qiladi. Ular unda qilishga haqli. Ayında qilmasa, o davlatni taraqqiy qilmaydi, millatni taraqqiy qilmaydi. Ular shunday qilib mavjud davlatni qudrat taqbuzib turishdi. Lekin bizningki o'zaro ixtilof qilib, o'zaro o'qitishlik qilib taraqqiy qiladigan bir davlatimiz yo'q. Oldindan davlatni quraylik, davlatning ichida 100 partiya bo'lamdi, 50 partiya bo'lamdi. Qurilishchi qurilib, o'zaro o'qitishlik qilib, o davlatni, millatni taraqqiy qildirish uchun, kuchlantirish uchun fikrni partiya
kitobnomasi orqali, nizomnomasi orqali o'tirib parlamentda yurgizilgan xalqning ovozi bilan hal qilingan masalalar. Ammo chet elda ya marketing hal bo'ladi, mana bo'lgan chaqirgan masalalarimiz hal bo'ladi. Ammo huquqtimay qandaqki bir ichki masala bor, hal bo'lmaydigan tashkilotchilarning, rahbarlarning, umumiy xalqning beshini doim qaymoq turib, psixik jihatda be'aron qilib turadigan bir vaziyat bor. Bir orqada bir qarang'ulik bor, ammo bunga erishib doim unga berilib, hamma odam, hamma kalla bunga qarab qolsa bo'lmaydi qarindoshlar. Vaziyatni chiqitayli, agar chet elda bir hodisa yuz berib qolsa, masalan, biz tashkilotlarimizni kuchlantirolmay, tashkilotimizni umumiy xalqimizning muhojirlarni yetaklaydigan yaxshi bir vaziyat yaratolmay, doim ichki o'qituvchilik, ichki vaziyatlar, ichki ziddiyatlar mustaq band bo'lib masa, biz kechikimiz, chet ellik xalqimiz ba'zilari radikal yo'lga kiradi, ba'zilari o'z tanlagan yo'lga mangadi. Vatanga berib yotgan masalalarni hozir o'tirib qo'ygan deb qoldim shu to'g'rida. Men vatanga borganlarga hech qanday qarshi emas, burunda aytdim. Biz vatanga borganlarga qarshi turmaymiz. Siyosiy panoh talab qilganlar albatta insof qilish kerak. Insof bilan muomala qilish lozim. Ammo siyosiy panoh talab qilganlarning oilasi, ba'zi huquqiy munosabat bilan yarashgan muhojirlar bundaqlarning vatanga berish kelishiga biz ortiqcha to'sqinlik qilsak bo'lmaydi. Chunki ular Qurban Bagidek bir cho'ng bir ish yo'q chet elda. Ular vatandan bizdek uzuk-kesil ayrilib Qurban berib ketolmaydi. Chunki vatanga bosim ishni qilmaydi Xitoylarni. Ularning bir jinoyati yo'q, qo'rqadigan bir yeri yo'q. Chet elda bu g'ayribchilik, bu musofirchilikda chet elda mangulik yashab ketishga ular hargizini qilolmaydi. Ya'ni savataqat qilolmaydi. Biz ularga qarshi turmay, ularni chetga qo'ymay, albatta ular bilan ijobiy munosabat qilib, chet eldagi vaziyatlarimizni Xitoyga yetkazib qo'ymaydigan, balki vatandagi ahvolimizni, bizga foydali bir narsalarni material olib chiqalaydigan bir munosabatni to'xtatib qo'yaylik buning orasida men jiqtilab qo'ygandim. Ammo ba'zilar shuncha qarshi chiqib, yo'q bularni chek haqimizda izchil qarshi chiqqanlar bo'lgandi, ammo keyin qandaqki ular o'zgurib, hatto xilbek damda chiqib, o'tirdi sesib qolganlar bilanmi oppoq chapoq bo'lib ketganligini ko'ryapmiz. Buning o'zining mavqesini o'zgartirib bilan hatto siyosiy panohlik qat'iy qabul qilmay, ya'ni deport qilganlar, Germaniyadan 24 soat ichida chiqishga deb shunday majbur qilganlar, majbur holatga tushib qolganlar, ketganlar bo'lgan Germaniyadan ba'zilari. Yashab qololmay, bo'ldilar zada o'lsam uylab vatan ketgan bo'lgan Xitoy ishini qilmoqlik ularni. Shunday ma'lum odamlarga hatto bayonotlar qilganlar bo'lgandi. Bular millatning xoini edi. Ammo ular shunday o'z guruhlarimizni zade paxtak olsunmu, quşqaş olsunmu, hammasi go'sh. Biz bir qozonni qaynaymiz deb, mana bu ketdi. Biz bundan xabar emas, ammo vaziyatni yaxshi tartib etmemiz kerak. Yana demoqchi bo'lganim, nurg'unlagan bir turkum qarindoshlarimiz, yetilib chiqayotgan yosh avlodlarimiz vatanga bormaslikda hech qanday bir to'sqinlik yo'q. Ular vatanga ketadi. Vatanga borgandan keyin ularning ba'zi ojizlik nuqtalarini Xitoy tepib olsa, ashani tutib turib, bizga qarshi, chet eldagi harakatimizga qarshi ish soldi bularni. Bu xatarli vaziyat. Mushundaq bir vaziyatning oldini olishimiz kerak. Yana bir turkum qarindoshlarimiz u vaqtida nima qiladi? Bo'ldilar, bunda bularning og'zi qarab o'ltirish, o'zim bilganini qilaydi. Bir xatarli harakat qilib qolsa, masalan, oldingi oyda butun dunyo bilning ko'z oldida bo'ldi. Amerika Boston shahridagi maratonchi yugurdigan faoliyatning shu oxirgi nuqtaga yaqinlashgan chog'da portlatdi, bomba portlatdi. Ishkilan Chechen aktiv bolalar. Mush bolalarning o'zi Chechenistonda yashab qolmay, qatag'an Chechenistondan ko'chib o'tirib, Osiyoga kelib, Qirg'izistonga kelib, O'zbekistonga ko'chib yurib, bicharalar Amerikaga berib, Amerikaning siyosiy panohlik talab qilgan bir oila. Amerikaning siyosiy panohlik talab qilib, siyosiy panohlik qabul bo'lib, balları çoğulup, üniversiteye girip, injener kasbı okuyan, çoğuya kiçik üniversite okuyatkan, şundak yaxşı bir vaziyatga erişken balalar, şundak bir yaxşı aile, hem şu balalar qanday qilib radikal bir turga kirib qoldi. Aldidan aytganda Checheniston sirtidagi harakatini idora qilganda to'g'ri-durust bir erkin qolmadi. Hammamiz cho'kib ketdi. Mavjudlari bir-birini xoin, vatan xoin deb e'lon qilib, ular butunlay yani kurashchi yoshlarning, yani radikal yoshlarning
nafratiga uchirdi. Ular qo'llashdan mahrum qoldi. Chechenistondan chiqib bo'lsa, yani Rossiya idora qiladi, hammamiz bilamiz. Unda bo'lgandan keyin bular tuyuq bir yo'lga kirdi. Yani German axbaratlari, German ba'zi fikr tadqiqotchilari bu KGB'ninki şeyde oturup koygan bo'ldi. Yani KGB bularni tuyuq yo'lga boshlaganda. Bunda qilishda Amerika hükümeti hozirgacha Checheniston masalasiga qarata terror mavqeasida bo'lib boqmagan ekan. Rossiya hükümeti nurg'un qatim Amerikaga yalvarib, nurg'un taklifini berib, nurg'un usulda to'xtamay o'tirib qo'yib, Chechenistonni Amerika mavqeasi terror deb e'lon qilib berish kerak. Yana Chechenistonga nisbatan terrorlik mavqeasidan muomala qilish lozim deb talab qilsa, Amerika hukumati qabul qilmabdi ekan buni. Chechen masalasiga biz qiziqmaymiz deb faqat bitirib turgan ekan. Moshu Bostondagi portlash voqeasida keyingi kuni Putin Obamaga telefon qildi. Telefon qilib, Amerika xalqining beshiga ig'ir bir terror fojiasi keldi. Sentabr voqeasidan keyingi bir cho'ng fojia bo'ldi. Sizlarga tasalli tilayman Oqko'kda ko'tarib gapirgandan keyin Obama ifoda bildirib, Rossiyaning beshiga kelgan terror harakatlariga biz qiziqamiz. Terror masalasiga Rossiya bilan o'rtaq mavqeda bo'lib, birlikda harakat qilamiz deb ifoda bildirdi. Mushu ifodasini German mutafakkirlar o'tirib qo'yib, mana Rossiya eng axir maqsadiga erishdi. Amerikaning mavqesini qo'lga kiritdi. Bu jazmanki KGB'nin planından ilib berilgan harakat edi. Bostondagi portlash harakati. Xo'sh. Mushundaq bir vaziyatni ko'z tutgan chog'imizda, agar biz chet eldagi qarindoshlarimizni, muhojirlarimizni har qaysisining o'zining orzusi bo'yicha yoki bo'lmaydi, ma'lum bir fikr bilan bularni yetaklab, ma'lum bir nuqtaga ajramasa, doim ichki ziddiyat bilan, huquq talashish bilan, mansab talashish bilan, yuqori yomish bilan mushundaq ketilaversa, chet eldagi vaziyat albatta mushundaq bir radikal bir kuchlarning o'zi Jiroqning Xitoyning bir yo'l yo'rig'i bilan yoki G'arbga qarshi ba'zi bir o'rta sharqdagi harakatlarning yo'l yo'rig'i bilan G'arb ellarda bir harakat, bir vahshiy bir portlash bir elib berib qolsa, Bostonga qarshi harakatga o'xshash. Bu vaqtda Uyg'ur masalasi yana bir qatim ig'ir bir krizisga yo'l qo'ydi. Bunda kutilasak bo'lmaydi. 98-yildagi vaziyatni chet eldagi siyosiy iqlim kontrol qilgandek emasdi. Shunga 98-yildagi 98-99 O'rta Osiyo va hokazo Pokiston mushtarak fojialarimiz shundan kelib chiqqan. Chet elda idora qilgandek bir siyosiy organ bo'lmaganlikdan qarab qo'yib, voy, hammasini aqib bo'ladi. Ular shunda bir yo'lga qadam bosgan. Aslida u joyda unda bir ishni qilish qat'iy bo'lmaydi. Hozir bo'lmaydi, shu joyda bo'lmaydi. Ama bu uchun qanday qilishimiz yuqorida aytganga o'xshash Uyg'uriston masalasining, ya'ni Uyg'uriston davlatining mustaqilligiga mushu Xitoyga qarshi turganligida Uyg'uriston kuch chiqarib, Uyg'uristonning mustaqil bo'lishiga yordam qilaligidek bir kuchli ellarni, bir qancha davlatlarni bu masalaga qiziqtirmay turib, elib borgan har qanday harakatimiz isrofchilikdan iborat, fojiadan iborat. Shunga biz har qadamda sa'y qilishimiz lozim. Az qilyapti, vatanning ichida yeni harakatlar bo'lyapti. Albatta biz vatanning ichidagi harakatlarimizni, vatanning ichidagi iqlimlarimizni yetakligidek bunday bir kuchli bir siyosiy tashkilot chet elda hozircha shakllanib bo'lmaydi. Chet eldagi tashkilotlar asosli Xitoy Uyg'ur masalalarini axborot yuzida ma'lum bir jamiyatlarga, davlatlarga iltimos sunib yetkazishlik bir shaklda cho'ng bir ish emas. Bunda desam ba'zilar norozi bo'lib va balki Xitoyda Uyg'urcha yozib, Uyg'urcha bo'lib internet torlarda sen bilamsa vatandagi ishlarni chet eldagilar yetaklamayotgan, ishni sen bilamsa chet eldagilarning vatan ishlarini yetaklayolmaydigan darajada ekan, unda ojizini sen bilamsan deb shundoq darajada haqorat qildi, fikr inkos qildi. Uni nurg'un ko'pchilik qo'llab ketgan bo'ldi. Balki Xitoy o'tib qo'ygandi. Har qanday bir vatan ichida har qanday bir kichik hodisa yuz bersa, Xitoy darhol chiqib bu chet eldagi Sharqiy Turkistonchi bölgünçü unsurlarning chegara ichida yurgizgan terror harakati Jumboga qarshi xalqarodagi ba'zan davlatlarning
yapağan hareketiyede bunda bayanatlan kıldı. Bunu da Xitay bir kançılıklı paydalıdı. Dəstək paydalığını vətənin içindeki xalqımızın paymuqturuş. Oy, rast oxşaydı. Çət əldeki təşkilatlarımız muş işini uyuştuğa oxşaydı. Yani küçük vakti olanı geleydiğen. Yani şular vətənin içine küçük güc etipdi. Vətənin içinde hareketini şular yedəkləv etipdi deydiğen bir tuyuq xiyalığı girip kaldı bular. Şunun ümidlenip kaldı, işinip kaldı. Yeni bir taraftan Xitay'a karşı küçük devletler Bakıya bizni kollaydıgan. Mana Xitay özü xirapatıdır da Mada hata bir təşkilatqa aldığını xalqımız yeni vaxtsız qurban verişqa, israf qılışqa intildi. Yeni bir tərəfdən çat əldə bizni təşkilatlarımızı münqarız qıldı. Xitay anda bayan edilen ekan, çat əldəki təşkilatlarımızı qaç dövlət, turuşluq dövlətlər onu kontrol qılıb, təkşirib, manğan tuğa yerə çək qoyub, bu yer bizə yavaşlıq payda qıldı. Fəqət Xitay özü faydalı iş üçün elan qılған bayanatqa biz mi rast çat əldə bağışlayıb, özümüz yaşap durup, özümüz bilip durup çat əldəki vəziyyətimizni yine paymuq basaq deyil bulmayı qarindaşlar. Ben fikrimi şəhədə axırlaşdırma. Aldığımızdaki bir qanç gün içində Türkiyədəki Xalqara Şərqi Türkistan Maarif və Həmkarlıq Cəmiyyətinin yıllık yığınına qatnaşqılı gidiyotimə. Bu yerdən bəzi mühim oturup qoyğan fikirlerim var, təyərlətimə. Başqa çağda mən asasını təklif qoymağam. Bu qətim mühim bir təklifini təyərlətimə. Əməlan Allah'a əmanət, köngül anlığına Allah'a rəhmət. Keyin Türkiyədən qaytıb kelgəndən keyin bu yerki yığınlar oyunu yetkizilməsələrə şu vaxtda görüşəyli. Allah'a əmanət, rəhmət.